AQSh savdo vakili Jameson Grierning dasturi. AQShning yuqori darajadagi savdo amaldori Vashingtonning majburiy mehnatdan foydalangan holda ishlab chiqarilgan tovarlar importiga nisbatan yangi tarif takliflariga qaramay, amal qilishda davom etish uchun ko'p joy ko'rganini aytdi. Armanistondagi parlament saylovlari nima ostida? Vashingtonda joylashgan Xalqaro Respublikachilar instituti (IRI) nodavlat tashkiloti tomonidan o'tkazilgan saylovoldi so'roviga ko'ra, Yevropaparast bosh vazir Nikol Pashinyanning fuqarolik shartnomasi partiyasi birinchi o'rinda turadi. Respondentlarning 32% o'z ovozlarini partiya foydasiga berishini aytgan. So'rov natijalariga ko'ra, muxolifat an'anaviy ravishda ko'proq Rossiyaparast qarashlarga ega va hozirda hukmron partiyadan ancha orqada qolayotgan 3 ta asosiy kuchdan iborat. Saylovchilarning 7 ga yaqini arman millatiga mansub rossiyalik milliarder Samvel Karapetyan boshqarayotgan kuchli Armaniston blokini qo'llab-quvvatlashini bildirdi. U hozirda Yerevanda hokimiyatni zo'ravonlik bilan tortib olishga undaganlikda ayblanib, uy qamog'ida Kanada, AQSh va Meksika bilan erkin savdoni yangilashga intilmoqda. Kanadaning AQSh savdo vaziri Dominic Leblanc bu tavsiyani seshanba kuni AQSh savdo vakili Jameson Grier va Meksika iqtisodiyot kotibi Marcelo Ebrardga yuborgan maktubida rasman etkazdi. Leblanc ushbu shartnomaning muhimligini ta'kidlab, kartnoma har bir davlatimiz va Shimoliy Amerikaning integratsiyalashgan iqtisodiyoti uchun juda foydali dedi. Ushbu diplomatik uvertura AQSh-Meksika-Kanada kelishuvini o'smcha iyul oyida rejalashtirilgan ko'rib chiqishdan oldin amalga oshiriladi. 1990 yillarning boshidan buyon 3 davlatning iqtisodlarini bir-biriga bog'lab turgan Shimoliy Amerika erkin savdo paktining so'nggi iteratsiyasi bo'lgan o'smcha tanlov oldida turibdi. Yo yillik tekshiruvdan o'tish yoki 16 yillik kengaytmani ta'minlash. Yevropa Ittifoqi kuzatuvchilari Petroning firibgarlik haqidagi da'volarini rad etib, Kolumbiyadagi ovoz berishni shaffof deb ataydi. Missiya rahbari Esteban González Ponsning aytishicha, yakshanba kungi saylovda 12 nomzodning hech biri qonunbuzarliklar haqida da'vo bilan uning missiyasiga kelmagan. Ovoz berishning ikkinchi bosqichi 21 iyun kuni bo'lib o'tadi. Buning uchun advokat Abelardo de la Espriella eng ko'p ovoz to'plagan nomzodlar senator Ivan Chepedaga qarshi kurashadi. Petroning tarixiy pakt partiyasidan nomzod Chepeda yakshanba kuni ikkinchi o'rinni egallagan saylov natijalarining tezkor hisobini tan olishdan bosh tortdi va natijalarni sharhlash uchun sudyalar va notariuslar tomonidan nazorat qilinadigan ovozlarni batafsilroq hisoblashni kutishini aytdi. Chepeda o'z bayonotidan sal oldin ism ma'lumotlariga ko'ra, Ukraina may oyi Rossiyani oyga orqaga surdi. Fransiya 24 muxbiri Mark Owen bilan suhbatda Isldagi Rossiya guruhi rahbari o'rinbosari Kristina Harvard Ukraina sharqidagi olga siljishni sekinlashtirishda muvaffaqiyatli taktik qarshi hujumlar, shuningdek, Rossiya hududida uzoq masofali raketa va dron hujumlarini kuchaytirish muhim rol o'ynaganini aytdi.